Lattalanmasdan uydagilaringizga yetarsiz. Ya kim latta? Bugun aniq aytaman. Ay dada. Sen hali qizlar bilan gaplashadigan bo'lib qoldingmi? E? O qo'yog'i kim bu? Dada bechorani hech kim yo'q ekan, ko'chada qolgan ekan. O'shanga asrab oldim. Nima? Hayvon qo'lingdagini ber, sovqotgandir bechora qizim. Yuring qizim. Popoxona. Dada bechorani qo'llari muzlab ketgan. Qarang, ko'chada sovuqda qolib Voy ketdi. bechora. Dada o'zim istaman. Ya sen nos chekkansan hid urib qoladi. Qani? Dada qarang bechora 3 kundan beri ovqat yemagan. Voy bechora ovqat yemaganmi? Ol qizim. Ol qizim, on tiq. Tiq ol qizim, ol. Tiq, давай, tez tez bo'l. Qanaqa ashula eshitasiz, jon? Sherakada eshitaylik oltin qanot.